Hammaga sizlar bilan Uzextra kanali. Agar OBS dasturini mukammal o'rganib, stream qilish yoki sifatli videolar yozib borishni o'ylayotgan bo'lsangiz, siz to'g'ri joydasiz. Agar video davomida savollaringiz bo'lsa, albatta izohlarda yozib qoldiring. Shuningdek, kanalimizga obuna bo'lishni va ushbu videoga like bosishni unutmang. Bu yerda o'zingizga mos bo'lganini tanlab olasiz. Menda Windows bo'lgani uchun Windows tanlayman. Keyin esa yuklanish boshlanadi va yuklanishdan so'ng siz ustiga bosib kirganingizda next degan tugmalarni bosib kirganingizdan so'ng o'rnatiladi. Menga oldin o'rnatilgan, shuning uchun ko'rsatib beriladi. Endi dasturning asosiy sozlamalariga kiramiz. Menda hammasi normal holatda turibdi. Hozir zapis bo'layotgani uchun menga ochiq emas bular. Bu yerda esa short klaviaturani bosganingizda amalni bajaradigan ishoralarni kiritsangiz bo'ladi. Video bo'limida esa 1920 ga 1080 turibdi. Buni 1080 ga 1920 qilganingizda short stepga aylanadi. FPS esa 30 60lar atrofida yaxshi. Audio bo'limi asosiylardan biri hisoblangan recording bo'limida siz yozayotganingizni qayerga saqlashingizni ko'rishingiz kerak. Men misol uchun rабочий stolga saqlashni belgilab qo'yganman. Bu yerlarni o'zgartirmasangiz ham bo'ladi. Keyingisi stream bo'limi. Bu yerda YouTube'dan olingan keyinni qo'yasiz va streamingiz boshlanadi. Bu esa dasturning asosiy sozlamalari, tilni o'zgartirasiz va boshqa ishlarni amalga oshira olasiz. Endi pluginlarga kelsak, menda Streamlabs plugini va backgroundni o'chiradigan pluginlar bor. Bu pluginlar masalan backgroundni o'chirish deganda orqangizda masalan telefoni yo'q bo'lsa, orqangizga olib tashlab bironta rasm chizaringiz ham mumkin. Bu pluginlarni yuklash unchalik qiyin emas, shunchaki Google'ga kirib plugin nomlarini yozasiz. Misol uchun Streamlabs plugin for OBS deb qidirasiz va saytga kirasiz. Downloadni bosasiz, yuklab olasiz, keyin esa o'rnatish unchalik qiyin emas. Next tugmalarni bosaverasiz. Aytgancha, ushbu video 31-avgust kuni soat 12:00 da YouTube platformasiga joylanadi. Endi esa sahnalar va bir ikkita narsalarni ko'rib chiqamiz. Sahna. Bu yerda ko'p sahnalar bor. Bu short stream sahnasi. Agar boyna aytganim kabi 1080 ga 1920 qilsak, bu short ko'rinishga ega bo'ladi. Hozir esa u boshqacha ko'rinishga turibdi. Buni esa suhbat sahnasi deb nomlaganman, chunki bu yerda o'quvchilar bilan suhbat qilish mumkin. Shunga sozlangan. Bu esa stream emas, ba'zida ekran yozuv qo'yganim uchun rабочий stolga qo'ygan. Keyingi sahna esa tanaffus sahnasi. Bu yerda hozir qaytamiz degan tekst ostida ajoyib uchli ko'rinishga ega bo'lgan video turibdi. Loop qilib qo'ysangiz qayta joyiga beradi. Bu esa stream boshlanish sahnasi. Buni yoqib qo'yib stream qilish boshlaymiz deb qo'ysangiz bo'ladi. Endi asosiy joy ekran ko'rinishga kelsak, men bu yerda YouTube'dan olingan real obrazlarni qo'shganman, ko'rinmaydigan qilib qo'yganman. Ko'zchani yo'q qo'yman va ochsak ko'rinadi. Keyingisi esa ramka. Bu kamera ramkasi hisoblanadi, ya'ni o'zimni ko'rsatishim uchun ramka. Keyingisi esa menda streamxona yo'q bo'lgani uchun, boyna aytganim kabi orqa fonni o'chirib qo'yish uchun soxta streamxona. Keyingisi esa xabar deb nomlaganman. Bu esa donat qilish va boshqa narsalarni obunachilarga eslatib uchun xabar. Nargisi esa katta ramka. Bu video ramkasiga to'g'ri keladi. Hozir birdaniga kamerani yoqmaymiz. Chunki zoomga kirib green screen qilishimiz kerak. Green screen qilganimizda FPS ham hammasi joyida bo'ladi. Zoomga kirdim. Green screen qilindi. Endi esa OBS'dan zoomni qo'shib olamiz. Buning uchun oynalar bo'limini bosib, o'zimizga nom beramiz va zoom degan yozuvni tanlaymiz. Keyin esa OK'ni bossak, u qo'shiladi. Hop, kamera ham qo'shildi. Green screenda filtrga kirib, green screenni yoqdik va yashilni o'chirib tashladik. Endi esa tiniq va qulay ramkaga ega bo'ldik. Salom.
ozgina qotgani sababi mening kompyuterim ozgina qotyapti, shuning uchun yaxshi effekt bermayapti. Lekin kompyuteringiz kuchli bo'lsa, juda zo'r effekt beradi. Menda ham ishlaydi, ammo hozir Zoom, OBS, Google ko'p o'yinlar ishlashim uchun ozgina qotyapti. Endi esa streamdagi eng kerakli narsa bu donat qilish. Donat ham unchalik qiyin emas. Shunchaki saytiga kirasiz. Men uchun eng yoqqan donat bu Streamlabs donati. Streamlabs saytiga kiramiz. Bu yerdan login degan tugmani bosamiz. Avvalo saytga kira olishimiz kerak. Biz hozir YouTube uchun qilayotganimiz sababi YouTubening ikonasi turgan joyiga bosamiz. Shunday qilib o'zingizni kanalingizni topasiz va ustiga bosasiz. Bo'ldi. Endi esa u yerdan brauzer qo'shish joyida silka tutadi. Siz donatni silkasini kiritsangiz bo'ldi. Hammasi tayyor. Xo'p do'stlar, shu bilan videomiz tugaydi. Mehnatni qadrlagan holda obuna bo'lishni unutmang. Men kerakli narsalarni Telegram kanalimga tashlab qo'yishim uchun kommentariyada hamkalar so'zini yozib qoldiring. Ko'rishguncha